Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar, qadrli do'stlar. Bugun, xudo xolasa, sizlarga o'sha trenddagi eng mashhur xurmolarni ko'rsatib o'tamiz. Super Karolo Baxmal hozirgi kunda eng trenddagi xurmo bo'lib kelyapti. Bu yil ko'chati 35 ming, 40 minggacha ayrim joylarda sotildi. Biz boshida 25 ming ham sotganmiz. Hozir mana, xudo xolasa, крупный поля sidamiz. 10 ming dona shu yerda o'zida payvand qilingan. Bu yerda Super Karolo Baxmal, Ромашка, Свеча, to'rt xil sortimiz bor, do'stlar. Заказ olishni boshlaganmiz arzon narxlarda. Kommentariyada narx deb yozib kelsanglar, albatta narxini tashlab beraman. Telefon qilsanglar, pastda nomerlarni ham qoldirib qo'yaman. Sotiladi. Заказ olishni boshlaganmiz. Kelaverasizlar, ko'rasizlar. Farg'ona viloyati Quva tumanida. Holatini ko'rsatingda, mana. Zo'r, 100% ushadi, xudo xolasa, xurmolar mana. Juda ham go'zal. Bular hali odam bo'yidan o'tib ketadi albatta. Endi rivojlanishni boshladi. Bilsanglar, xurmo bahorda payvand bo'ladi. Shuni hisobiga sal kechroq rivojlanishni boshlaydi. Заказ bersanglar, albatta kuzda, xudo xohlasa, noyabr oyida ekib berish xizmatlarimiz ham bor. Sortiga 100% kafolat beramiz. Chunki Instagramimizni ko'rsanglar, YouTube'ga ham joylaganmiz. Kaltagini olayotgan paytimizda mevasi ham turgan edi. Mevasi bilan ko'rib video qilganmiz. Albatta 100% garantiya beriladi ko'chatlarga. Layklar bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Bundan zo'r kontentlar chiqarib boraveramiz, xudo xohlasa. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.